yoqqa tushing, singlim, men yoqqa tushing. Siz kim edingiz? Blogermidingiz? Kim edingiz? Komila Lo'limidingiz? Aka, nima bo'lyapti? Man taniyapsizmi? Man Kamila Lolo, blogerman. Ya man sizni ot qashqasida taniyman. Kecha istoriyangizda OPM budjetga ovoz bersanglar 20 ming so'mdan beraman dedingiz. Man ovoz berdim. Nima tushmadi pul? Aka, tushib boqmadimi? Tushmayapti. Hozir telefon qilib yuboraman, akalarimga telefon qilib tashib yuboraveradi sizga. Aniq tushyapti. Man bo'lmasa yozaman ustingizdan, singlim. Tushyapti, hozir bir minut hal qilib yuboraman, akam. To'xta! Olib keldingmi? Nimani? Open budjetga bergan ovozingning pulini olib keldingmi? Yo, tashlab beraman deyapti-yu. Kim? Komila Lola bloger. Yuraver ana shunaqa blogerlarga ishonib, ha? Mana Matqovulni o'g'li ovoz bergan puliga 1 litr yog' olib keldi. Tur, olib kel. Agar 20 mingsiz uyga kirsang, ko'zingni o'yib olaman, bola. Voy, Lola pipimidik. Qani pul? Nima tushmadi pul? Ha? Man san blogerga ishonib ovoz berdim Open budjetga. Qolganlar ana yog' olyapti ekan. San nima beryapsan menga? Aka, nima bo'lyapti? Qo'li berib pul tushmayaptimi? Tushma. Sheva qattiki? Navoiy City'niki. Yo, вообще tushmayapti pulingiz. Nimaga tush aldavoz? Uyga borib boqing, tushyapti, pul tushyapti. Ha, uyimgacha borguncha tushyaptimi? Akalarimga aytyapman, tushyapman. Bo'ldi, kutaman. A bu odam bo'lmaydi. Nimaga, dada? Qani 20 ming so'm? Abduqodirni qara, 20 yoshida gelik oldi. San bo'lsa 20 ming so'm ovozingni pulini ololmayapsan, ha? Hey, Abduqodir to'yiga Holland bilan Gvardiola kelayotganmish. Lekin buni bu yurishi bo'lsa, to'yingga kuchuk ham kelmaydi, bildingmi? Xullas, bu yurish bo'lmaydi. Yazna, apa, buni yaxshilab o'qitish kerak. Yaxshi eshonlar bor, dam soldirib kelaman. O universitetda o'qitinglar deyapman, e? A, universitet qayerda joylashgan, biz bilmasak uni. Buni biz bilmasak. Manga qara, bilmasang bilib qo'y, jiyan. Termiz shahrida Termiz iqtisodiyot va servis universiteti bor. Shu yerda o'qib odam bo'lasan. Hozir men odam emasmanmi? Ha, o'qisang inson bo'lasan, tushundingmi? Bu yerda 10 mingga yaqin talaba o'qiydi. Bu yerda ana Ozoda ma'lumlar, Hikmat aka ma'lum dars bermaydi ishqilib. Yo'q, bu yerda faqat chet eldan kelgan mutaxassislar dars beradi. Yo'q, e. Ha. Talabalar bunaqa uxlaydigan joyi bormi? Yotoqxonami? Ha, shunaqa bor. Bor. Agar bu yerda yaxshi o'qisang, senga ректорский stipendiya berishadi. Undan tashqari chet ellarga jo'natishadi. Chet ellarga? Ha? Добрый вечер, qizlarjon. Hozir man Termizdaman. Sen bunaqaki? Ey, seni kim eding sen? Papillomami kim eding? Akam, Kamila Loloman. Qani mana 20 mingga ber bu yoqqa. Уже перебор, jonga tegyapsiz, akam. Bizani ham aldashyapti reklama beruvchilar. Bizaga ham oson tutavermang blogerlarga, akam. Ey, menga qara, manga sani kim aldaydi, tushundingmi? Manga 20 ming ber. Mana sizga 20 ming. Jin.